Assalomu alaykum, bizani kuzatuvchi obunachilar. Sizlar uchun bugun Sergeli mashina bozorida 1000 dollarga Gentra topib qo'yganman. Ya'ni o'zimni mashinam. Ko'rib turganlaringizdek, 21-yil, avtomat, люк. Gentra avtomobili holati ideal. Yurgani 129 ming. Tayyor metan gazlari bilan. Tayyor metan gazlari bilan. Holati ideal holatda. Gentra avtomobilni bozorga olib kirib qo'yganman. Bu mashinamizni naqdga va avtokreditga chiqazib beraman. Bosh to'lov 1000 dollar bilan avtokredit chiqadi. Naqdga 11 800 ga baraka qilaman. Undan tashqari yana bitta arzon Gentra bor, мокрый, 22-yil, 1000 dollar bilan bu ham. Lekin shuncha yana Gentram bor. Olsalaringiz qorasidan tortib oqigacha chiqazib beraman. Qolgan qo'shimcha ma'lumotlarni telefon orqali gaplashib olaveramiz. Bemalol bizni kuzatishda davom eting. Nasib qilsa, bundan-da zo'r va bundan yaxshi mashinalarni sizlar uchun olib kelib qo'yaman.